Tamam gittik, like basıp kollab kodlab durasla. Hafta kuniga payshanba 2022 yilning 9-iyun kuni. Baris koç korigan akamizga, anchagina serob koç korlarimizdan. Barrasi ham bor, shak o'tgani ham bor bu yerda. Narxlari qanchadan qanchagacha ekan bularni? 2 million so'mdan 3 million so'mgacha narx aytilibdi, demak koç korlarimizdan. 2 million so'm hammasi shakmi yoki shak o'tmaganlar barami hammasi? Demak shak o'tmagan ekan. Ikkitasi shak. Qaysilari? Xo'sh, demak mana bu ikkitasi shak. Shoh dori bilan mana bunisi. Duragay arab aralash qo'chqorlarimiz bular hammasi. Bozor qanchadan so'radi? Quyuq uy suyug'iga. 18 dan 1 million 800 ming so'mdan, demak 2 million so'mgacha bozor narx bergan qo'chqorlarimiz bor agarda mana. Hammasi barra, ikkitasi shak faqat ular. Anchagina buydor qo'chqorlarimiz bor, olib atkorma qiladigan qo'chqorlarimiz. Xo'sh, quloqlari butun. Mana quloqlari butuni ham bor, quloqi ozgina chertilgani ham bor, demak ularni. Bormi telefon nomerimiz? Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Xo'sh, kimga ma'qul bo'lsa, demak, endi iloj yo'q. Chunki akamizga telefon raqami yo'q ekan, lekin hammasi qo'chqor zo'r ekan qo'chqorlari. Boqishga tayyor qo'chqorlarimizdan bular. Telefon beringlar. Xo'sh, bular qanchadan bo'ldi baralar? 850 ming so'mdan. Demak, keyingisi baralarimiz, yosh baralarimiz, ular taxminan 3 oylik, 4 oylik atrofidagi baralarimiz 850 ming so'mdan narx aytilibdi. Bu ham anchagina serob. Moshinni ichi bilan bitta mana bu Damaz ichi. Xo'sh, hammasi duragay bularni? Duragay baralar. Bozor qanchadan narx berdi? İkitasını 825 tane şuna mı? Demek 825 ming so'mdan bozor narx bergan, demek berilmadi mı yok berildi mi şuna? Berilmadi 825 tane 850 gamı sefer amız. Bor mu telefon numarınız? Aytin. 97. 97 lik. Demek suyama mı diyorsun? Numarası telefon numarı kolda oturmayın. Şuna mı? Aka bozor izi versin. Demak keyingisi qo'chqor baralarimiz, demak 1.5 million so'mdan narx aytilayotgan qo'chqor baralarimiz bor yerda. Yosh baralar. Bozor qanchadan so'radi ular? 13.5 dan. Demak 1 million 350 ming so'mdan bozor narx bergan, demak berilmagan. Mana ular duragay baralarimiz. Mana orqalarimizda. Akamizga 5 ta bor mana shunaqa yosh baralardan. Xo'sh, telefon nomer bormi? Bozoringizni bersin. Xo'sh, 1 million 900 ming so'mga qo'chqor baramiz baraka bo'libdi mana. Baraka bo'lgan variantda. Bular qanchadan bo'ldi baralar? Baralar haqida qaysisiga? Maydalarini ayting birinchi. Maydalar 1 million. Maydalar, demak 1 million so'mdan narx aytilib, qayer o'zimizkimi? O'zimizki. O'zimizki, mesni parodalar. Bularchi? Bularga jon enkidan. Shak o'tmagan ol bara bular. Yo'q, bara. Ular 1 million 200 ming so'mdan. Bularni qanchadan so'radilar maydalarini? Mana ularni. 700 ming so'mdan, demak bozor narx bergan, demak berilmagan. 2 oylik baralar bular. 800 dan aytib beramiz. Dastlabki qilib beriladi 800 ming so'mdan. Akamizga, demak 3ta yosh baramiz. Bularni qanchadan beramiz? Bularni 1 milliondan bitta beramiz. 1 million so'mdan bitta, bular ikkalasi beriladi. Dastlabkasi ichiga aytilibdi, demak. Telefon nomerini ayting. 99lik. 99lik. 423 423 95 95 99. 99 telefon qilasizda kimga ma'qul bo'lsa, demak yana bormi uyga? Yana bor. Akamiz uylariga yana bor. Bor, ajratib olsangizlar ham bo'ladi, demak. Demak, keyingi baralarimiz. 13 dan 1 million 300 ming so'mdan narx aytilayotgan baralarimiz mana bu yerda mana. Qoraqloqi ham bor. Ming dabgada va qora qo'chqorlarimizdan ham bor mana. Hammasi barra bular. 1 million 300 ming so'mdan narx aytiladi. Bu yerda ertalab o'tgan vaqtim anchagina serob edi, anchagina sotilibdi bular. Xo'sh, juda kamol qildi. Bozor qanchadan so'radi? Bozor 4300. Xo'sh, arasidan sotganini qanchadan sotdingiz aka? Balani 13 ketdi, pastda 11. 11.5 dan 13gacha, demak 1 million 150 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha bular sheriklar sotilgan, chunki bir mashinadan ashar o'tgan vaqtim. Ular ancha sotildi. Oqni egzak sotildi. Bu urg'ochi ekan ha. Qoraquloq baramiz, demak egzakchini bolasi, egzak tug'ilgan, bittasi sotilgan adil. Mana. Demak keyingi qo'ylarimiz mana. Arashani Surxonni qo'ylaridan qiziquvchi akalarimizga, demak mana aralashigan. Mana u Surxonniki, mana bunisi Arashani mana. Qo'yish bir har xil varianti bu. 2 million qanchadan dedingiz? 2 million 400 ming so'mdan 2 million 600 ming so'mgacha narx aytilayotgan qo'ylarimiz mana bular. Mana orqa tomondan ko'rinish. Surxondaryoniki ham bor, arashanlarimiz ham bor. Mana arashanlarni ko'rish. Mana orqa tomondan ko'rinish. Kimga ma'qul, demak qaysiga kimga ma'qul bo'lsa, demak bularning narxlari ham kelishtirib beriladi. Mana Surxondaryoni qo'ylari mana unaqa kashlan svetdagilar sinjun bo'ladi mana unaqa varianti. Xo'sh, bular mana arashanlarimiz. Har xil variant aralashiga bor berdi, demak arashani Surxondaryoni qo'ylari. Bozor qanchadan so'rayapti aka bularni? Narx berdilarmi? Telefon nomer bormi? Ayting.
99'lik. 706 62 16. Telefon klasında kimga ma'qul bo'lsa, demak narxlari kelishtirib beriladi. Bular bu go'z emas, hammasi hozir qisir bo'ladi. Xohlasangizlar ular atkorma qilasizlar, xohlovchilar olib borsangizlar ham bo'ladi bu qo'ylarimiz demak. Qo'chqorga tayyor qo'yib qo'ylarimiz hamas. Taxminan bir qorin, ba'zilari tug'maganlari ham bor bu yerda aralarda. Keyingisi urg'ochiyu qo'chqor aralashiga demak mana bu yerda. Demak bitta qo'chqor, bitta urg'ochimi yo yana bormi urg'ochi? Urg'ochilar bor, 4 ta qo'chqor qolgan. 4 ta urg'ochi qolgani qo'chqor. Mana baralarimiz 1 200 000. 1 200 000 so'mdan narx aytiladi yosh baralarimiz. Ular nima bo'lib? Mana quloqlari butun salbal chertilgani ham bor, butunlari ham bor demak ular. Bozor qanchadan so'radi? Bozor 1 milliondan 6 ta sotdi. 1 million so'mdan 6 ta sotildi. Demak 1 million so'mdan bo'lsa beriladi. Mana bu akamizga sal azorroq. 1 million so'mdan 6 ta sotilgan, yana dalishib qolganlar ham 1 million so'mdan beriladi. Telefon nomeri 50 ta bo'yi. Yana 50 ta 60 ta. Akamiz uylardan borib ajratib olsangizlar ham bo'ladi demak. Telefon nomerini ayting. 99 lik. 700 56 25. Telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa, bular narxlari kelishtirib beriladi. 1 million so'mdan bo'lsa akamizga telefon qilaveringlar. Shunami yo o'tib ham beramiz o'zingizga. Yo'q, 1 million. Ko'p bo'lgangacha. Farqi yo'q. Farqi yo'q, bir xil narx. Demak, hammasi bir xil narx. 1 million so'mdan bo'lsa beriladi. Demak, keyingisi bo'ydoq qo'ylarimiz mana. 1 million 600 000 so'mdan narx aytilayotgan 3 ta, 4 ta qora quloq qo'ylarimiz mana ular hammasi mana. Ular bo'ydoq 1 million 600 000 so'mdan. Bozor qanchadan so'rayapti bularni? Bozor uni sharifda yak yasharyapti 4 ta. 4 ta uni demak 1 million 350 000 so'mdan bozor narx bergan, demak berilmagan 1 million 350 000 so'mdan mana. Zo'roqdan ko'rinishi 1 million 350 000 so'mdan berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi. Telefon nomer kimiki? 93 lik. 623 57 37. Uyniki ha? Telefon qilasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Bo'ydoq qo'ylarimiz bilan kimga ma'qul bo'lsa narxlari kelishtirib beriladi. Ikkitalik tug'adigan. Ikkitalik tug'adigan qo'ylarimiz bilan hammasi mana. Aytasizlar, mana unisi mana qo'chqorga tayyor. Bularni ozgina boqish kerak mana ularni. Bittasi lekin qo'chqorga tayyor desak ham bo'ladi. Mana unisi mana. E'tibordan zo'r unisi. Demak qora quloq qo'chqorlarimizdan 3.5 million so'm narx aytiladi mana qo'chqorimiz. Boqilgan qo'chqorlarimizdan birisi. Mana orqa qismini ko'rinishi. Bozor qancha narx berdi aka bunga? To'pichada bo'ldi. Hali 5 ming bo'lmoqchi. 3 millionni ko'rdi. Demak 3 million so'm bozor narx bergan. Nechi yosh? 3 yosh. 3 million so'm bozor narx bergan, demak berilmagan mana. 3 million so'm. Bormi qiziquvchisiga telefon nomer qoldiramizmi yoki shart emasmi? Telefon nomer qoldiramizmi shart emasmi? Ayting. 90 lik. 712 9109. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Mana qo'chqorimiz umumiy ko'rinish. Ikkitasi 5.5 millionlikmi ular? 5.5 milliondanmi? Yo'q, ikkitasi 5.5 million. Ikkalasi 5.5 million so'm mana qo'chqorlarimiz. Simjon qo'chqorlarimizdan. 2 million so'm. Bunisi 2 million qora quloqi. Mana qora quloq 2 million so'mdan qaytdi. Mana umumiy ko'rinish. Bular ham uchalasi barran ular. Barra. Bozor qancha so'radi? Ikkalasini 5 million. Demak, ikkita qo'chqorimizga, sunjun qo'chqorlarimizga 5 million so'm bozor narx bergan, demak berilmagan bular ikkalasi. Mana orqalaridan ko'rish. Xo'sh, unisigacha unisini qora quloq qancha so'radilar? 18. Demak 1 million 800 000 qora quloq qo'chqor baramizga bozor narx bergan, demak berilmagan. Anchagina? Oyoqlar anchagina uzunroq ekan mana qo'chqorlar. Uchalasi ham barra holi. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz? 97 lik. 852 852. 58 55 58 55. Telefon qilaverasizlar, urug'chilik uchun yaraydigan barralarimiz bular, chunki oyoq qo'llari anchagina uzunroq, simjun. Mana xo'sh, barralar qanchadan bo'ldi tog'a bular? Xo'jayin bo'ldi. Bu ham sandan. Bular qanchadan? Bular 1 200 000 deyapmiz. 1 200 000 so'mdan. Surxondaryoniki bular? Surxondaryoniki 1 200 000 so'mdan narx aytiladi barralar. 1 million so'mdan savdo bo'ldi. Ozgina qo'shilsa beramiz. 1 millionga demak berilmagan. Demak 1 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi. Hozirgi raqamlarga telefon qilaverasizlar, mana qo'chqorlarimiz ham shu ukamizga tegishli bular ham. Narxlar albatta kelishtirib beriladi. Bozorni ber. Nima sotildi? Qaysi baraka bo'ldi? Barami? Qanchaga chiqdi? 1 million 150 000 so'm bo'lgan. Baramiz baraka bo'ldi mana. 1 million 150 000 so'm. Bular qanchadan? Bularni 800 dan deyapti. 800 000 so'mdan aytilayotgan 3 oylik baralarimiz mana bu yerda. 800 000 so'mdan narx aytilayapti bular. Tumbasini ham ko'ring bularni. Duraga baralar ekan-a? Duraga, qazoqqa aralashiga beradi. 800 000 so'mdan. Quyuq suyuqqa qanchadan so'radilar? Quyuq suyuq o'zi 700 dan qildi, bermadan 750 dan bo'lsa oldi. Xo'sh, demak 700 000 so'mga berilmagan, 750 000 so'mdan bo'lsa quyuq suyuqqa hammasi beriladi. Ayting nomerini.
94'lik. 328. 76.00. Telefon qilib yurasizlar. Yana bu raqamni uylarga borib ajratib olsangizlar ham bo'ladi barlarimizdan. Bular kimdan? Qanchadan bular? 13'den 1 milyon 300 bin so'mdan narx aytilayotgan bular ham duragay barlarimizdan. Mana orqa tomondan ko'rish. Shakka o'tganmi o'tmaganmi? Endi. Endi yaqin. Endi tush buzoldi demak. Shakka o'tayotgan qo'chqor barlarimiz quloqlari butun olib atkorma qilsa bo'ladi bu qo'chqor barlarimiz. Bozor qanchadan so'radi? 11.5 dan. 1 million 150 ming so'mdan sotdingiz borasizmi yo 8 12 yarim dan 12 dan sotdingiz? 12 yarim dan sotildi. 1 million 200 ming so'm 1 million 250 ming so'mdan sotilgan mana qo'chqor barlarimiz sheriklari 18 tadan 4 ta qoldi demak akamiz. Bormi telefon nomerimiz? Bor. Ayting. 99 dek. 626 626 60 67. Telefon qilaverasizlar demak kimga ma'qul bo'lsa bular ham narxini kelishtirib beriladi. Mana qo'chqor barlarimiz uzoqroqdan ko'rinishi. Demak keyingi barlarimiz 700 ming so'mdan narx aytilayotgan bular arabimi duragaymi? Aralashin? Arabi. Demak arab barlarimiz mana bular. Mana arab barlarimiz dumbasi dumi sal uzunroq bo'ladi. Duragaylar dumi sal endaroq bo'ladi. Shunaymi? Dumi yuqoriga bo'ladi ularni. Qanchadan narx berdilar bunga? 600-740 ming so'mdan sotilibdi. 800 ming so'mdan narxi aytilibdi barlarimizga. Telefon nomer bormi? 99'lik. 542. 89 20. 20. Telefon qilasizlar demak kimga ma'qul bo'lsa. Yana bormi? Yana bor. Borib ajratib olsangizlar ham bo'ladi. Ko'proq olganga dastlabki xizmati ham bor. Telefon qilaverasizlar akamizga.